larzamga o'y boqadi. Sukut esa dardim bilan so'zlashadi. Uyim to'la ammo yurak bo'shdek go'yo. Kimdir ketgan izi hanuz yashaydi. Soatlar ham sekin urar bu kechada. Har bir zarbi sog'inch bo'lib jaranglaydi. Kulgan surat devorlarda osig'liq, ammo endi u menga boqmaydi. Yolg'izlik eng og'ir suhbatdosh ekan. Hech narsa demaydi, ammo yurakni yig'latarkan. Yolg'izlik ko'z yoshlarini yashirar ekan. Kulib yurgan inson ham ich-ichidan sinarkan. Kuz shamoli eshiklarni qoqib o'tar, go'yo sendan xabar olib kelgandayin. Har bir ko'cha seni eslatadi menga, har bir manzil sen tomonga eltadiganday. Qancha orzu yarim yo'lda qolib ketdi, qancha so'zlar aytilmayin muzlab qoldi. Vaqt davolar deyishadi, ammo ayrim yaralar yillar o'tsa ham bitmaydi. Bir kun kelib, balki yana kularman, ammo bugun yuragim sukutni quchoqlagan. Ba'zan eng baland faryod hech kim eshitmaydigan sukutdir. Ba'zan eng katta olomon ichida ham inson o'zini yolg'iz his qiladi. Lekin tong baribir o'tadi, qorong'u tun ham bir kun ortda qoladi. Yurak yana sevishni o'rganadi, umid esa so'nmaydi. Yolg'izlik menga sabrni o'rgatdi. Kim qadringni bilishini, vaqt ko'rsatishini anglatdi. Yolg'izlik bir kun ortda qoladi. Ko'z yoshlarim qurigan joyda yangi umid gullab ochadi. Shuning uchun bugun yig'lasam ham ertaga yana kulaman. Chunki eng uzun tun ortidan ham albatta quyosh chiqadi.